Videoni boshlashdan oldin like bosishingizni so'rab qolamiz. Agar kanalda mehmon bo'lsangiz, albatta kanalga obuna bo'ling. Salom muxlislar. Ushbu video kuchukcha belgisining tarixi haqida. Bugungi kunda kuchukcha belgisini hamma joyda ko'rish mumkin. U deyarli internet pochtasining sinonimiga aylandi. Biroq internet asri boshlanishidan oldin u unchalik taniqli emas edi. Lekin bizga kuchukcha belgisi aynan qayerdan kelgan? O'zbek tilida kuchukcha internet belgisini kuchukcha deb atashadi. Aslida bu nomlanish qayerdan kelib chiqqani ma'lum emas. Ammo eng mashhur fikrlardan biri bu belgining aylanma ko'rinishda o'tirgan kuchukchani eslatishidir. Kuchukcha belgisi haqidagi eng birinchi eslatma 1345-yildagi hujjatda uchragan va bu hujjat Vizantiyalik shoir va xronist Konstantin Manassiya asarining bolgar tiliga tarjimasidir. Bu yozuvda kuchukcha amin, amin so'zining bosh harfi sifatida ifodalangan. Balkim bu harf tarjimonning o'z kashfiyoti bo'lishi mumkin. Chunki hech qanday boshqa o'xshash belgilar Bulgariya madaniyatida 2 asr mobaynida uchramagan. Kuchukcha belgisi Vizantiyalik shoir va xronist Konstantin Manassiya asarining bolgar tiliga tarjimasi 1345-yil 2000-yilda tarixchilar hammamizga tanish kuchukchani Florensiyalik savdogar Francesco Lapi tomonidan 1536-yilning 4-mayida yozilgan xatida topishgan. Ushbu xat matnida savdogar kuchukcha belgisini sotiladigan mahsulotini o'lchash birligi sifatida ishlatgan. Ya'ni bu belgi orqali Francesco Lapi bir atmosferada saqlanadigan vino hajmini o'lchash belgisi sifatida ishlatgan. Keyinchalik italiyalik boshqa savdogarlarning xatlarida kuchukcha belgisining xuddi birinchi holdagi kabi bir amforda qancha vino hajmi saqlanishini ifodalash uchun foydalanilgan. O'sha ma'lumotlarga qaraganda gumon qilish mumkinki, aynan italiyalik savdogarlar kuchukcha belgisining katolik Yevropa bo'ylab tarqalishida yetakchi rolni egallagan va Yevropada u keyinchalik nafaqat o'lchov birligini ifodalashda, balki boshqa faoliyat sohalarida ham qo'llanilgan. Kuchukcha belgisining o'lchov birligi sifatida ishlatilishining yana bir misoli. Bu yerda gap bug'doy haqida ketmoqda. Ammo bu ushbu belgi tarqalishining yagona nazariyasi emas. Kuchukcha o'lchov birligi sifatida savdogarlarning juda kichik guruhi ichida qo'llanilgan. Uning tanilishiga eng katta hissani esa yevropalik monarxlar qo'shgan. Gap shundaki, lotin tilida ab degan predlog bor va uni ga yo'nalishiga qarab deb tarjima qilish mumkin. Ko'pincha ad xabarnomalarda xat yuboriladigan insonni belgilash uchun ishlatilgan. Lekin agar ikkita harfni, ya'ni a va d ni birlashtirilsa, kuchukchaga o'xshash bir nima hosil bo'ladi. Bu vaqtni va materialni tejash uchun qilingan. Xat uchun har bir bet o'sha zamonlarda juda qimmat turgan. Bu variantning foydasiga o'rta asrda qo'llanilgan cherkov yozuvlarida uchraydigan boshqa belgilar kela oladi. Masalan, ant belgisi lotincha et o'rniga ishlatilgan va u va so'zi birikmasi sifatida ishlatilgan. X harfi esa Xristos yoki Alloh so'zini anglatgan. Afsuski, bu fikrlarni tasdiqlash uchun dalil sifatida o'sha zamonlardagi monarxlarning hujjatlarini keltirish lozim. Biroq ular haligacha topilmagan. Qanday bo'lmasin, 20 asrning o'rtalarigacha kuchukcha belgisi deyarli noma'lum bo'lgan.
va kichik guruhlar ichida ishlatib kelingan. Hammasi 1971-yilda o'zgardi. Kompyuter muhandisi Ray Tomlinson foydalanuvchilar bir kompyuter oldida o'tirsalarda bir-birlariga matnli xabarlarni yuborishga imkon beruvchi dasturni yaratdi. O'sha vaqtda mavjud bo'lgan boshqa dasturlar esa xabarlarni bir kompyuterdan boshqasiga yuborardi xolos. Ularni xabar oluvchilarga bo'lmasdi. Ya'ni ikkita odam bitta kompyuterni ikkita pochta qutisidan foydalana olmasdi. Hamma xatlar bir qutiga kelib tushardi. Boshqacha so'z bilan aytganda, bu elektron xabarlarni jo'natishga mo'ljallangan zamonaviy pochta qutisining misoli edi. Foydalanuvchilar bitta kompyuterdan foydalansalar ham, xabarlar har xil odamlarga yuborilishi uchun Ray ularning yuborish adreslarini maxsus belgi bilan ajratishni, bu belgi xat yuborilayotgan foydalanuvchi ismi va hostni ajratishini o'ylab topdi. Keyinchalik muhandis u nega aynan kuchukcha belgisini tanlaganini aytdi. Birinchidan, u klaviaturada qulay joyda joylashganligi va ikkinchidan, foydalanuvchilardan birovi bu belgini o'z loginida ishlatmasligi edi. Ray Tomlinsonning fikri aktual va foydali bo'lib chiqdi va o'shandan boshlab elektron pochta katta tezlik bilan rivojlanishni boshladi va bugungi kunda kuchukcha belgisidan biror marta ham foydalanib ko'rmagan inson bo'lmasa kerak.